Hammaga salom. Nima gap TV kanali bu safar ham hayvonlarning insonlarga qilgan hujumini tasvirga tushirilgan holatlar kolleksiyasini sizlar uchun maxsus tayyorladi. Demak, uzoq cho'zib o'tirmay boshladik. Sochlaringiz to'kilyaptimi yoki to'kilib oldimi? Soqolingiz esa yaxshi o'smayaptimi? Bu muammo emas. Minoxidildan foydalaning. Natijasini bir oyda ko'rasiz. Moskva va Sankt-Peterburgni siz aytgan metrogacha yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga, Koreyaga va boshqa davlatlarga pochta orqali 3 kunda yetkazamiz. O'zbekistonning barcha shahar markazlariga bir necha soatda yetkazib beramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. Dastlabki videoyimizni bir oy avval Kanadada ovchi Richard Wesley va ayiq o'rtasida sodir bo'lgan juda ham qo'rqinchli va xavfli voqeadan boshlaymiz. Bu video YouTube'da 1.8 million kishi tomonidan ko'rilgani ma'lum. Kadrdan ko'rishimiz mumkinki, ovchi qo'lida kamon bilan uzoqroqda kelayotgan qora ayiqni ko'rib qoladi. Richard ayiqni juda ham yaqin kelishiga yo'l qo'yib beradi va ayiqni payqab qoladi. Ayiqdan qochib qutulish mumkin emas edi, chunki ayiqlar odamlardan tezroq yuguradilar. Shu sabab makkor Richard ayiqni turli baqir-chaqir va qo'lini silkitish orqali qo'rqitmoqchi bo'ladi. Go'yo bu bilan ayiqdan kuchli ekanligini jonivorga bildirmoqchi bo'ladi shekilli. Garchi amalda u ayiqdan 10 barobar kuchsiz bo'lsa ham, lekin nima bo'lganda ham Richardning rejasi ish beradi va ayiq qo'rqib qochib ketadi. Richard jarohat olmadi, ammo uning yaxshigina qo'rqqanini ko'rishimiz mumkin. Xullas, Richardning shu kuni ikkinchi tug'ilgan kuni bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Navbatdagi kadrlar ham Kanadada sodir bo'lgan voqealardan olingan. Faqat bu safar voqea dengiz sheri va qiz o'rtasida kechadi. Dengiz sherlari ko'rinishidan yuvosh va beozor ko'rinadilar. Odamlar ham uni xavfli hayvon hisoblamaydilar. Biroq ba'zan bu yovvoyi jonivorlarni odamlarga hujum qilgan holat ham bo'lib turar ekan. Bu video Richmond shahridagi pristanlardan birida tasvirga tushirilgan. Odamlar bu yerda dengiz sherini ko'rib, unga nom bermoqchi bo'lishadi. Dastavval hamma dengiz jonivorini qilig'idan xursand bo'ladi va amalda hech qanday xavf-xatarni sezishmaydi. Biroq kutilmagan jonivor qizni bir tishlab suv ostiga tortib ketadi. Bu video shu zahotiyoq 2 million kishi tomonidan ko'riladi. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, qiz darrov qutqariladi va hech qanday jarohat olmaydi. Lekin nima bo'lganda ham ehtiyot bo'lish lozim. Axir bejiz yovvoyi hayvon deyilmaydi-ku. Xitoyning Antxon provinsiyasida ilonning kompyuter klubiga uyushtirgan juda ham dahshatli hujumi kuzatuv kamerasiga yozib olinadi. Kadrdan ko'rish mumkinki, bir yigit eshikni ochgani zahot yo'q, aynan qandaydir ilon ichkariga go'yo uchib kiradi. Ha, buni haqiqiy fantastika deyish mumkin. Bunaqasini faqat kinolarda ko'rasiz. Ilon zaharlimi, yo'qmi, bizda ma'lumotlar yo'q, lekin reptiliyaning yigitni oyog'ini salkam chaqqanini yoki tishlaganini videodan hammamiz ko'rib turibmiz. Xuddi yana shunga o'xshash holat. Faqat bu safar ilon yer ostida paydo bo'lmoqda. Xayriyatki, yigit ilon bilan qanday muomala qilishni bilar ekan. Endi esa juda ham g'alati videoni taqdim qilamiz. Hindiston ko'chalaridan birida o'tkazilayotgan diniy marosimda fillar ham ishtirok etayotgandi. Lekin bir fil kutilmaganda orqa oyog'i bilan atrofdagi odamlardan birini yaxshigina tepadi. Menimcha fil shuni xohlab qolgan shekilli, yaxshiyamki zarba sho'rlik odamga unchalik tegmagan shekilli, har holda u o'zini o'nglab, paketini ko'tarib yurishda davom etadi. Ikki baliqchi qayiqda daryo bo'ylab suzib yurishganida qirg'oqdagi ayiq bolalarini uchratib qolishadi. Ayiq bolalari shu yerda ekan, demak, yaqin atrofda ham ona ayiq ham izg'ib yurgani aniq edi. Ona ayiq kutilmaganda paydo bo'lib, bu ikki baliqchini naqd xushini uchirib yuboradi. Nima deb o'ylaysiz? Shundan so'ng nima sodir bo'lgan? Deyarli hech nima. Yigitlardan biri osmonga qarata o'q uzadi. O'q ovozidan hurkigan ona ayiq ortiga, ya'ni bolalar yoniga qaytib ketadi. Baliqchilar shundan keyin bu vaziyatda ko'z oldilaridan nimalar o'tgani haqida aytib berdilar. Safari bu juda ham xavfli ko'ngilxushlik turi bo'lib, odatda deyarli har bir ishqiboz nimagadir yo'liqadi. Bu safar ham kutilmaganda qayerdandir hayvonlar shoxi, ya'ni eng dahshatli yirtqich paydo bo'ladi va yana tezda ko'zdan g'oyib bo'ladi. Xayriyatki, hech kim jarohatlanmaydi. Menimcha, siz ham bu videoni ko'rgan bo'lsangiz ajab emas. Bu video turli agentliklar tomonidan YouTube'ga joylangan va uni bir necha 10 millionlab odamlar tomosha qilganlar. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, marhamat tomosha qiling. Ikki brakonyer sherni o'ldirib, uni yonida suratga tushishni boshlab yuborishgan ham edi, kutilmaganda yana bir boshqa sher paydo bo'ladi
va bu ikki brakonyerni narigi dunyoga ravona qilib, go'yo o'ldirilgan sherga uchun qasos oladi. Ijtimoiy tarmoqlarda bu odamlar begunoh hayvonlarni qonuni to'kkani uchun xudo tomonidan shunday jazo olganligini yozadilar. Aslida esa bu video oddiy montaj ekan. Xususan bu videoni yaratgan kompaniya yana shunga o'xshash videolar yaratib, ularning videosi 240 millionga yaqin kishi tomonidan ko'rilgan ekan. Navbatdagi videoni ham avvalgi dasturlarimizda taqdim etgandik. Faqatgina yaqinda bu videoni aslida montaj mahsuli ekanligini internet sahifalaridan izlab bildik. Kadrda snowboardist qiz go'yo tog'dan tushib keladi-yu, lekin ortidan ma'lum masofagacha ta'qib qilib kelayotgan yirtqichni, ya'ni ayiqni payqamaydi. Navbatdagi videoda esa qahramonimizning yenotning bunday tajovuzkor va baland sakray olishidan bexabarligini ko'rib turamiz. Faqat mo'jiza tufayligina bu yigit omon qoladi. Yo'qsa yanotlar ha deganda jim ketaveradigan hayvon emas. Hozircha xayr, o'zingizni asrang. Sochlaringiz to'kilyaptimi yoki to'kilib oldimi? Soqolingiz esa yaxshi o'smayaptimi? Bu muammo emas. Minoxidildan foydalaning. Natijasini bir oyda ko'rasiz. Moskva va Sankt-Peterburgni siz aytgan metrogacha yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga, Koreyaga va boshqa davlatlarga pochta orqali 3 kunda yetkazamiz. O'zbekistonning barcha shahar markazlariga bir necha soatda yetkazib beramiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing.